Assalomu alaykum, do'stlar. Endi roqda birov yozibdir. Pol klassika deb nimani aytding deb. YouTube kanali o'ziga kirsanglar, обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar. Klassika high-tech remontlar kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga baylanishga chiqaveringlar, do'stlar. Sizlar bilan постоянно biz aloqadamiz. WhatsAppdan yozib qo'ysanglar, biz o'zimiz aloqaga chiqamiz. Keyin ertaga qilish kerak, tayyorman deb telefon qilib olinglar, do'stlar, очередь ga yozdirib qo'yg'lar. По очередь ham qilib beramizda buni. Biz ham bu yoqda ustalar yetishmay yotadi. G'isht urdiram, tom yoptiram degan ustalar, klientlar bo'lsa ham baylanishga chiqaveringlar, do'stlar. G'isht ham uraveramiz, tom ham yopaveramiz. Biz полный под ключ qilamiz. Betonidan tortib to gilemlarini solib chiqib ketamiz, do'stlar. Полный под ключ qilamiz. Стяжка, электрика, полный паровой, sirti fasadlariga bor. Kanalga qattalab qo'yg'lar, do'stlar.